U o'zini reklama qilmaydi, olqish kutmaydi. U jim. Lekin bu jimlik ichida ish bor. Bu ko'rinmas, lekin seziladigan kuch. Odamlar reklamalarga ishonmaydi. Ular natijaga ishonadi. Vero esa natija bilan gapiradi. Har bir gipsakartonda halollik va javobgarlik. Vero ovoz chiqarmaydigan brend, gapiradigan emas, ishlaydigan. O'zbekiston bu shunchaki mamlakat emas, bu ishlab chiqaradigan yurak. Vero shu yurakdan chiqqan mahsulot. Shovqinsiz ishlaymiz, tovushsiz yetkazamiz. Chunki bizda bir haqiqat bor. Reklamani emas, natijani gapirtiramiz. Vero gipsakartonlari milliy g'urur va buyuk kelajak poydevori. Bizni YouTube sahifalarimizda kuzatishni unutmang. Obuna va qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib, like bosishni ham unutmang.